Mana Imronbek o'zi hamma kiyimlarini chiqarib, mana bunaqa вешалка dagilarini, bu mana yangi olgan shifonerimiz. 70 ta bo'ldi. Ha. Kecha kechqurun pastdagilarni Imronbek o'zimdek qilib kiydirib ilovdi. Tepadagilarini man ilib beruvdim. Hali bag'da yana ancha ustuvoshlari bor. Hozir mana bitta-bitta o'zi, mana shularni hozir hammasi Imronbek o'zi ilib chiqdi mana. Ichidagisini o'zi mana qayirib taklab, mana shularni hammasini, bittasini ham man qilganim yo'q mana, xolajonlari. Молодец deb qo'yinglar Imronbekka. Молодец deyishyapti. Voy, молодец o'g'iljonim mani. Esi ko'pginam mani. Ha, shumi? Hammasini o'zi ilgan. Mana uni ham o'zi mana. Mana shunday qilib.